Hop, kaptarlardan обзор qilamiz. Mana bitta Royal juvona chiqqan. Royal Teddy. Mana bu otasi. Mana bolasi. Mana bu onasi. Royalni onasi. Hop, mana bu ikkita dumanli подарка bo'ldi. Dumanli taklar juda kuchlilari deyishdi. 4 kun, 5 kunda o'yinga o'tiradi, uchirsangiz dedi. Eplab bo'lmay qoladi dedi. Juda kuchli qonlar ekan, o'zi ham ko'rinib turibdi. Xudo xohlasa bularni haydaymiz. Hop, пискун lar, oldingi пискун chalar. Bular o'zimizni Teddy, Dubay liniya Teddylar bular. Ikkita пискун chiqqan, zo'r. Sekin ko'payishyapti, xudo xohlasa. Kaptarlar hammasi zo'r.